Sarguz kanalining qadrli a'zolari, Xudo xohlasa bugun sizlar bilan pechlarimizni keng assortimenti hamda O'zbekiston bo'yicha eng arzon narxda hozir sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Обязательно video boshidan videoga like, подписать tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Biz birinchi o'rinda uch xil turdagi pista pechlarimizni tanishtirib o'tamiz. Размер lari 40 ga 40, 60 ga 40 hamda 60 ga 60 variantlari bor. Mana 40 ga 40 pista pechimiz, taylari toshli, 350 gradusgacha qiziydi, 220 tokda ishlaydi. Bunimiz bir qavatligini, bunimiz bir qavatli variant. Bunimiz narxi atiga 250 dollar, bunimiz ikki qavatli varianti ham bor. Bunimiz narxi atiga 350 dollar. Bemalol video описание sini o'qib aloqa chiqarasizlar. Keyingisi 60 ga 40 pista pechimiz. Mana taylari toshli. Bunimiz ham размер i 60 ga 40. Xuddi mana shu лист larimizdan bir dona tushadi. Bunimiz 300 gradusgacha qiziydi. Xo'p, bu pista pechimizni pizzalar qancha vaqtda pishishini bilsalar ham, o'sha vaqtga qo'yib qo'ysalar ham, avtomatik o'zi o'chadi, mana taymerlari. Bunimiz narxi atiga 290 dollar qilib beramiz. Keyingisi mana 60 ga 60 pizza pechimiz. Bunimiz 500 gradusgacha qiziydi. Bunimiz bir qavatli hamda mana ikki qavatli variantlari bor. Bularimiz narxi, bir qavatligimiz narxi atiga 490 dollar, ikki qavatli narxi bo'lsa atiga 750 dollar. Bularimiz ham 220 tokda ishlaydi. Bu hamma pechlarimiz, pizza pech, universal pechlarimiz hammasi Xitoy Astar brend asosida ishlab chiqarilgan. Hammasi заводской. Mana endi sizlarga universal pechlarimizdan ikki лист li pechimizni ko'rsatib o'taman. 60 ga 40 лист imizda mana ichiga ikkita tushadi. Bunimiz 400 gradusgacha qiziydi. Bunda ham taymerlari bor. Keyin bunda bitta funksiyasi bor. Mahsulotlarni kuyib ketayotganda signal beradi o'zi avtomatik. Bu ikki лист li электрический pechimizni narxi atiga 450 dollar. O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish xizmatlarimiz bor. Bu ikki лист li pechimizni uch лист li varianti ham bor. Unimiz склад da turibdi hozir. Uni xarakteristikasi bu bilan bir xil, faqat bunga uchta лист tushadi xolos. Unimiz narxi atiga 630 dollar. Unga ham bemalol aloqaga chiqarasizlar. Keyingisi mana to'rt лист li pechimiz. Bu to'rt лист li pechimiz mana ikki qavat bo'ladi. Bir qavatiga ikkita лист tushadi. Xarakteristikasi bu bilan bir xil. Mana ustki tent, pastki tent, taymerlari, signal beradigan funksiyalar hamma ular bor. Bunimiz narxi atiga 830 dollar. Bu ham электрический varianti. Bunimiz gazli varianti atiga 1250 dollar. Unimiz ham склад da turibdi. Hop, keyingisi 6 лист li pechimizni gazli varianti. Mana bu ham ikki qavat bo'ladi. Bir qavatiga 3 ta лист tushadi. Hop, bunimiz narxi atiga 1500 dollar qilib beramiz. Bemalol video описание sini o'qib aloqaga chiqaverasizlar. Aytib o'tgandek, bu gazli variant propanda. Metanga alohida buni ulash kerak. Hop, keyingisi xuddi shu pechlarimizni mana bizda склад imizda hozir 9 лист li pechimiz ham bor. Unimiz narxi atiga 1600 dollar qilib beramiz. U электрический varianti. Hop, keyingisi mana 12 лист li pechimiz. Bir qavatiga 4 ta лист tushadi. 3 qavat. Bunda ham ustki pastki taymer, signal beradigan funksiyalar ham yo'qlar bor. Bunimiz 380 tokda ishlaydi. Soatiga 37 kilovat tok tortadi. O'zi ham bildiray, buni объем juda ham katta. Bunimiz narxi atiga 2200 dollar. Buni O'zbekiston bo'yicha eng arzon narxda qilib beramiz. Hop, keyin shu universal pechlarimizga yana har xil turdagi yana qoliplarimiz bor. Bu qoliplarimiz mana hammasi 220 mingdan narxlarni kelishtirib beramiz mana. Banan, gulli, yana har xil variantlari bor. Keyin yana shu pechlarimizga tushadigan 60 ga 40 лист larimiz. Bularimiz eng arzoni mana 80 ming so'mdan, eng qimmati 130 minggacha variantlari bor. Mana aytib o'tgandek, bunimiz atiga 80 ming so'm. Keyin mana bunaqangi bo'yi 5 santimetrlari bor. Bunimiz narxi atiga 110 ming so'm. Keyingisi xuddi shu pechlarda mana tayi teshikli variantlari bor. Bunimiz ham 110 ming so'm. Bu 3 santimetrli varianti. Bu 5 santimetrli varianti bo'lsa, atiga 130 ming so'm. Keyingisi mana qalin temir aralashgan лист imiz. Bularga qaraganda ancha yashash muddati ko'p. Bunimiz narxi atiga 120 ming so'm qilib beramiz. Bularni ham butun O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish xizmatlarimiz bor bularga ham. Hop, keyingisi mana буханка chiqaradigan akalarimiz, opalarimizga буханка qoliplarimiz ham bor. Unaqa yana 450 grammlari bor. Qimmatroq variantlari. Keyin mana bunaqangi uchtasi birda, mana, variantlari bor. Shu uchalasi bir komplektni atiga 75 ming so'm qilib beramiz. Hop, bu hamma ko'rib turgan pechlarni O'zbekiston bo'yicha eng arzon narxda qilib beramiz. Hop, butun O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish xizmatlarimiz bor. Bemalol video описание sida o'qib, aloqaga chiqaverasizlar. Video boshida aytib o'tganimdek, обязательно videoga like, подписка tugmalarini bosishni unutmanglar. Sog' bo'linglar.